bunaqasi tarixda bo'lmagan bori. Короче, uzoqdan kimdir yiqitdi, Rozi chitak, ikkin keldi-da, men senga yordam beraman, jonim debdi. Olib, nima qildi, topinglar. Chitroy qo'yib qo'ymadi. Olib ketdi. Osmonlarga, tepalarga uchirib olib ketyapti. Shunaqasi bo'lganmi hech? Yo, bilmadim, sizlarni men uchun real kulgili bo'ldi bu. Shunga bo'lishi dedim sizlar bilan. Kim chit bilan o'ynasa, mashinani qilib ko'rsa, real kulgili bu. En chit bilan o'ynaydi demayman, men o'zim bir marta ham o'ynamaganman. Videoyim yoqqan bo'lsa obuna bo'lamiz, like bosamiz. Sizlar bilan Tony YouTuber bo'ldi. Royal Pass konkursida qilib turamiz, har kuni stream xudo xolasa. Shunga obuna bo'lib kolokolchiga bosib qo'yamiz. Davayt, omad tilaymiz.